Assalomu alaykum, O'zbekiston xalqi! Sizlarni xizmatinglarda mana darvoza, качественный, zo'r качество da bo'lgan darvozalarni ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. Mana qanday, hozir biz склад damiz, mana darvozalar tayyorlanayotgan joydamiz. Xudo xohlasa, mana Muzaffar oshnamiz o'zi hamma yoqni tushuntirib o'tadi. Muzaffar, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Endi bu akalarimizni bir qator tushuntirib o'tsangiz, qanaqa лист dan bo'ladi, qaysi shaharlarga bor va qaysi shaharlargacha доставка gacha qilib beramiz? O'zbekiston bo'ylab qaytadan ketib qolmasa, hisob qilib beraveramiz o'sha. Bu darvozalarni tushuntirib o'ting endi. 6 ga 4, 8 8 yonlari bo'lgan, taglari shimeli, лист lari ikkilikda bo'lgan. Bu sex birovga qarashli emasmi, o'zinglargami? Ha, bu menimcha Qashqadaryoga ketyapti, a? Ura ketaveradigan bo'lsa, usti bo'lgan joylari katta ekan. 4,5 ga 4,60 bo'yi bo'lgan. Xullas, kuniga nechta darvoza qilasizlar? Uyga bo'ladi ikkita, uchta. Заказ olinishi qat'iy nazar qilinaveradi. Любой stilda rasmini tashlasa, любой holatida qilib berilaveradi. Temir sohasida muammo yo'q. Mana shu bola odam ham yasab beraveryapti, jon ketolmayapti xolos temirdan. Mana обычный stilda mana shunaqa qilib tayyorlanadi. Fasonda штамповка miz bu ham, bu o'zimiz ko'rmaydi. High-tech fasonda. Mana bu yerda ana darvozalar tayyorlanadi. Hozir mana biz прямой sexdamiz. Sizlarga mana ukamiz mana краска ga tayyorlayapti. Birinchi nima bo'ladi? Mana birinchi mana Mana yog'i shilinami, zangi shilinami, краска yuboryapti deganlarga, mana shilingan qora лист, mana qop qora chiqib turibdi. Отделка si qilingan, шпаклёвка si ham moshinanikidan qilingan, tashlab yubormaydi. Bu qayerga ketyapti bu eshik? Bu ham Toshkentga. Toshkentga. 12. Доставка si ichida bo'ladi, a? Доставка stoyka ichida. Mana sachishdan oldin, как положено, nima deydi? Грунтовка mi bu? Шпаклёвка. Шпаклёвка deyiladi. Шпаклёвка bo'lgan joylar yo'qotgan. Грунтовка ham chachiladi. Shilib tozalangan holatda. To'g'ri. Mana bu eshigimizga nech pul скидка qilib beramiz mana shu eshikka? Tayyor ekan. Mana shu 380 ga 310. Mana срочный qo'yamiz deganlar uchun mana sizlarga. 300 ming, 400 ming deyishyapti-yu. Mana shuni hisoblashib olsa, 200 bu yoqda chiqsa kerak. 4 milliondan qo'yib beraveramiz. 4 million. Доставка hamma yo'g'i ichida qo'yib berish. Атачинто, bu yangi. Tayyor уже, tayyor eshik mana so'raganlarga. Agar bu краска ni chiqarib bersa, o'ta shunaqa qilib. Bekarga. Ammo необычный bo'libdi bu ham. G'alati Yangilik stil. bo'ldi. Yangilik. Mana shu eshigimiz tayyor, kimga mana aksiya qilib qo'yganmiz mana shu eshikni. Tayyor. Aksiyani bomba. Mana hozir ham xudo xohlasa bundan keyin краска sachiladi, keyin ровод tayyor. Xullas, 3 kunda ровод inglar tayyor qilib beramiz buni. Прямой sexlardan bezovta qilyapsizlar. Akalar, telefon qilaverasizlar. Срочный lar uchun mana 3 kun, 2 kungacha заказ inglarni olib tayyorlab beramiz.